2020 8800 бордовый rangida ekan do'stlar bu. Assalomu alaykum. Aka, sizdanmi bu? Tanlashda adashmang. Ko'p yillik tajribaga ega Sof Savdo internet magazini sizlarga tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, balki ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Masalan, yuzdagi qora dog'lar, qorinni kattaligi va semizlik, sochlarni har xil taraganda to'kilishi, immunitet tushib ketishi, sepkil va ajinlarga qarshi, yoshartiruvchi kollagenlar, qomatni tortib turadigan bandajlar, kista, mioma va sistit. Bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlarni topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Ko'rsatsak bo'ladimi? Bemalol. Bo'ladimi aka? 2012 do'stlar. 2012, kichkina motor, metan gazlari bor. Aha, xo'p aka. 12 telefon. Bo'ldi. Avtomat do'stlar. Aka, краска si qanday edi? Bitta eshigida bor, krilada bor. Bo'ldi. Eshik bilan krilada bor. Qolgan topdi. Qolgan top toza. 223 ming пробег bo'lgan. Narxini qancha deysiz? 5600. 5600 faqat naqdga. Telefon nomer qo'ymaymizmi aka? Telefon nomeringizni qo'yamiz, qo'ymaymizmi? Yo'q, yo'q, qo'ymaymiz. Qo'ymaymiz, ha? Rahmat aka. O'zlangini qo'ydik. Xo'p. Nomerlarini qo'ymaymiz. Videoda eshitdinglar menimcha. Ko'pchilik kechasi 12 birda ham telefon qilib qilishadi deganlar uchun nomerni majburlab olmadik. 2022 10 ming пробег ekan bu. Xo'p. Spark ko'p do'stlar, lekin ko'pchilik tushunib bo'lmaydi. Uyga kerak emas, to'laymiz, to'laymiz, shunga o'xshash narx. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? YouTube'ga ko'rsatsak bo'ladimi aka? O'zim qo'yganman aka. Qo'yganmisiz? Narxi necha bo'ladi, so'ra olmaysiz? 7900. 7919, ha? Rahmat. Aka, o'zim qo'yib qo'yganman dedilar, endi avtoe'longami, OLXgami qo'ygan bo'lsalar kerak. Mayli, ma'lumotini oldik har holda. Mana shu mashinani ham bir so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sizdanmi aka? Ko'rsatsak bo'ladimi YouTube'ga? Bo'ladi, ha? 11. Ha, xo'p. 2011 yili pastrog'idan kichkina motor, mashina benzinda ekan. Yaxshi, круговой тонировка bo'lgan. Mexanika. Aka, краска qanday edi? Shu joyda bor, suyagi butun. Suyagi butun, ha, detallar o'ziniki. 4800 so'rayapmiz. Narxi 4800. Faqat naqdmi aka? Faqat naqdga chiqadi. Ma'lumot, telefon nomeri yozilganmi aka? Telefon nomerlarini ko'rsatib o'taman. 242 ming пробег, 93 003 09 99. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 2013-yil Spark avtomobili do'stlar, краска lari top toza. 2013 ekan. Gazi bor. 65 talik. 65 talik metan qo'yilgan. Mexanika. Просто solma. 65 talik metani bormi aka? Bor, bor. 65 talik metani. Краска si toza. Bu qanchada aka? 6000. 6000 kami bor. Faqat naqdmi aka? Faqat naqdga 6000 kami bor do'stlar. Endi so'raverasizlar telefon qilib. 90 397 70 06. 1.25 lik motor, 2013, краска top toza. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib boraverasizlar bemalol mana.